Turkiy xalqlar turkiy tilda so'zlashuvchi etnik xalqlar guruhi. Bu elatlar guruhi eng qadimiy guruhlardan. Uning tasnifi esa eng murakkab va hanuzgacha tarixchilarda ziddiyatli fikrlar uyg'otadi. Shunga qaramay, 165 million odam bugun turkiy tilda gaplashadi. Turkiy xalqlar haqidagi ilk ma'lumotlar eramizdan avvalgi 1-ming-yillikda ham uchraydi. E'tiboringizga 10 ta eng yirik turkiy tilli xalqlarni havola qilamiz. Eng ko'p sonli turkiy xalq bu Oltoy tillar oilasi turkiy tillar guruhiga mansub turk tilida so'zlashuvchi turklar. Turkiyaning asosiy va tub aholisi. Kiprda soni bo'yicha ikkinchi elat. Umumiy soni 65 milliondan 80 milliongacha. An'anaviy din sunniy islom. Sufiylik tariqati keng tarqalgan. Turklarning 15%da O'rta Osiyo saljuqiylar geni mavjud. Qolgan qismi arab, arman, bulg'or, kurd, cherkes, yahudiy, gruzin, grek va mahalliy Anadolu aholisining avlodlaridir. O'zbeklar, turkiy xalq. O'zbekistonning asosiy va tub aholisi. Eng ko'p sonli turkiy xalqlardan biri. O'zbekiston hududida deyarli 80% aholi etnik o'zbeklar. Shimoliy Afg'onistonda, Tojikiston, Janubiy Qozog'iston, Janubiy Qirg'iziston, Shimoliy va Sharqiy Turkmanistonda ham o'zbeklarning katta qismi yashaydi. Shuningdek, ko'p sonli o'zbeklar Rossiya, AQSh, Turkiya, Ukraina, Yevropada istiqomat qiladi. An'anaviy din sunniy islom. O'rta Osiyodagi eng ko'p sonli xalq. Ozarlar Ozarbayjonning asosiy elati va shimoli-g'arbiy Eron hududlarida yashovchi turkiy xalq. Ozarbayjon va Erondan tashqari an'anaviy Rossiya, Gruziya, Turkiya tuproqlarida ham yashaydi. Yevropoid irqi Kaspiy turiga mansub. Ozar tilida so'zlashadi. Asosiy qatlam islomning Shiya Jafariylar mazhabiga e'tiqod qiladi. Ozarlarning Sharqiy Zakavkaziya va shimoli-g'arbiy Eronda shakllanishi uzoq asrlik jarayonlarni o'z ichiga oladi. Yakuni 14-asrga to'g'ri keladi. Dunyo bo'ylab 30-35 million ozarlar istiqomat qiladi. Qozoqlar Qozog'istonning asosiy tub aholisi. Xitoyning Qozog'iston bilan chegaradosh hududlari. Rossiya, O'zbekiston, Turkmaniston, Qirg'izistonda yashaydigan turkiy elat. Mo'g'ulistondagi soni bo'yicha 2-chi, O'zbekistonda 3-chi, Turkmanistonda 4-chi xalq. Antropologik jihatdan qozoqlar Janubiy Sibir irqiga mansub. Tili qozoq tili. Turkiy tillar Qipchoq guruhi Qipchoq-No'g'ay kichik guruhiga mansub. Shuningdek, rus tili ham keng tarqalgan. Qozoq xalqining rivoji 14-asrda Mo'g'ul va turk qabilalarining birlashuvida yakuniga yetgan. Jahon bo'ylab 18 milliondan ortiq qozoqlar yashaydi. Uyg'urlar Sharqiy Turkiston, hozirda Xitoy Xalq Respublikasi, Shinjon Uyg'ur Avtonom Respublikasi tub aholisi. Dini sunniy islom. Uyg'ur tili turkiy tillar oilasiga kiradi. Uyg'ur atamasi eramiz boshlaridagi manbalarda kelgan. Dastlab turkiy tilli bitta qabilaga aytilgan. Uyg'ur xoqonligi davrida 19 ta qabila bu tuzilmaga a'zo bo'lgach, Uyg'ur atamasi ularning barchasiga nisbatan ishlatila boshlangan. Uyg'ur nomi bilan birga O'g'iz nomi ham keng tarqalgan. Dunyo bo'yicha Uyg'urlar soni 12 milliondan oshiq. Turkmanlar Turkmanistonning asosiy elati. Tarixan O'zbekiston, Qozog'iston, Rossiya, Eron, Afg'oniston, Tojikiston va Pokistonda yashovchi turkiy xalq. Qadimda ular O'g'iz deb nomlangan. O'rta asrlarda turkmanlar deb atala boshlangan. Vizantiya manbalarida, so'ng Yevropa, Amerikaliklar turkmanlarni turkamanlar deb atashgan. Turkman tili turkiy tillar O'g'iz kichik guruhiga kiradi. An'anaviy din sunniy islom. Jahonda turkmanlar soni 8,5 million kishi. Tatarlar Rossiyaning Yevropa qismi markaziy hududlari. Povolja, Priural, Sibir, Qozog'iston, uzoq sharqda yashovchi turkiy elat. Rossiya hududida soni bo'yicha ruslardan keyingi xalq. Asosiy hududiy guruhlar Volga-Ural, Astraxan va Sibir tatarlarga bo'linadi. Tatar tili Oltoy tillar oilasi turkiy guruhi Qipchoq kichik guruhiga mansub.
ikki dialekt Mishar va Qozon dialektlariga bo'linadi. Asosiy qismi sunniy musulmonlar, pravoslav, nasroniy va ateistlar ham bor. Dunyo bo'ylab 8 milliondan ortiq tatarlar yashaydi. Qirg'izlar, turkiy xalq. Qirg'iziston Respublikasining asosiy va tub aholisi. Tili turkiy tillar oilasi, qirg'iz-qipchoq guruhiga kiruvchi qirg'iz tili. An'anaviy din islom, sunniylik mazhabi Hanafiya. Antropologik jihatdan qirg'izlar mongoloid va yevropoid irqlari orasidagi Janubiy Sibir irqiga mansub. Qirg'iz diasporasi O'zbekiston, Xitoy, Tojikiston, Rossiya, Qozog'iston, Turkiya, Afg'onistonda yashaydi. Jahon bo'ylab qirg'izlar soni 7 milliondan ortiq. Boshqirdlar, turkiy xalq. Boshqirdiston va shu nomdagi tarixiy viloyat tub aholisi. Dunyo bo'ylab soni 1.700.000 kishi. 2010-yil Rossiya bo'ylab o'tkazilgan aholini ro'yxatga olish statistikasiga ko'ra, Rossiyada 1.580.000 boshqirt yashaydi. Shundan 1.170.000 Boshqirdiston Respublikasida. Davlat tili boshqirt tili. Shuningdek, rus, tatar tillari ham keng tarqalgan. An'anaviy din sunniy mazhabdagi islom. Chuvashlar, Chuvashiya Respublikasi tub aholisi. Aholi soni 1,5 million atrofida. Ulardan 1.430.000tasi Rossiyada yashaydi. Chuvashiyada Rossiyada yashovchi chuvashlarning taxminan yarmi yashaydi. Qolgan qismi Rossiyaning deyarli barcha hududlarida va oz qismi xorijda yashaydi. Tili chuvash tili. Turkiy tillar bulg'or guruhining yagona tirik namunasi. Ikkita O va U dialektlariga bo'linadi. Chuvashlarning asosiy e'tiqod dini pravoslav nasroniylik. Islom va boshqa dinga e'tiqod qiluvchilar ham bor. Siz Bilib oling kanalida bo'ldingiz. Biz bilan barchasini bilib oling. Ko'rishguncha.